Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan Alisher, Birlashgan Arab Amirligini Rasul Xayma shahridan. Oldingi videolarda o'zimni tanishtirib o'tganman. Demak, James Westminster maktabida boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib ishlab kelmoqdaman. 2017-yil oxiri, 2018-yil boshidan boshlab hozirgi kunda hammamiz bilan COVID-19 sababli uydamiz. Derslerimiz online şekilde bo'lib o'tmoqda. Har xil demak maktablar, ta'lim muassasalari har xil platformalardan foydalanib kelmoqda. Demak, bizning maktabimiz hozirgi kunda ishlatayotgan, foydalanayotgan resurslardan, materiallardan qanday foydalanayotganligi haqida bir sizlar bilan baham ko'rmoqchi edim. Demak, shu mart oylarining oxiridan boshlab hammamiz maktabga bormay qo'yganimizdan beri Microsoft Teams degan programmadan, ya'ni platformadan foydalanishni boshladik. Hammamiz uchun bu narsa yangilik bo'ldi. Chunki sinfxonada muhit boshqa, o'quvchilar bilan demak interakt, ya'ni o'zaro ishlash boshqa narsa bilasizlar. Lekin live lessonlar, ya'ni kompyuter orqali o'sha jihozlar, devicelar orqali dars o'tirishni boshlagandan keyin hamma o'quvchilar ham qaysidir ma'noda yangitdan o'zini kashf qilishga to'g'ri keldi. Shu qatorda men ham, chunki masalan meni sinfimda 29-da 30-ta o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, hammasini har xil xarakteri bor. Kimdir endi qitmir bo'ladi, kimdir boshqa bo'ladi. Endi men 4-chi sinflarga dars berib kelaman. Bu yerda grade 4 deydi, lekin bizni 5-chi sinfga to'g'ri keladi, year 5 deb. Shunaqa. Demak, hozir o'sha bizni, ya'ni maktabimiz misolda aytadigan bo'lsak, bor o'sha maktabdagi kitoblar, resurslardan bolalar uyda foydalanib kelmoqda. Undan tashqari har bitta o'sha fan bo'yicha biz PowerPointda darslar tayyorlab bormoqdamiz. Ular bo'yicha yana videoda ham bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni qay tarzda mavzular tuzib boriladi. Ya'ni darslar o'tish qanaqa qismlarga bo'linadi. Masalan, xalqaro o'sha maktablarda umuman yangi metodikadan xabardor bo'lgan odam biladi. Ya'ni odatda darslik dars o'tish jarayoni starter, ya'ni boshlanish, main teaching, asosiy dars o'tish, keyin plenary, ya'ni o'tilingan mavzuda bolalar qanchalik o'zlashtirganligi bo'yicha savol-javob, va shu bilan uy vazifa va hokazo bilan yakunlanadi. Undan tashqari maktabda, ya'ni hozir live darslarda ham harakat qilyapmiz. Ya'ni differentiation, ya'ni nimani bolani qobiliyatiga qarab turib o'sha mavzuni bo'lishlik, ya'ni mashqlarda kimdir unchalik olmasligi mumkin, kimdir ingliz tilida qiynalishligi mumkin, yangi qo'shilgan o'quvchi bo'lishi mumkin. O'sha ularda qobiliyatiga, demak, olishiga o'zlashtirishiga qarab turib o'sha mavzuni nimasi bo'linadi, differentiate qilinadi, ayniqsa mustaqillik, haligi tushuntirilgandan keyin o'zi bajarilishi kerak bo'lgan ishlarda bu nimalar mashqlarga qiyin osonligiga qarab bolalarga bo'linadi. Bundan tashqari jadval masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, hozir ayniqsa Ramazon oyida jadvalda hozir ikkita narsaga bo'lingan, ya'ni pre-recorded lesson deyiladi, bu oldindan yozib olish va live, ya'ni to'g'ridan to'g'ri dars o'tish. Pre-recorded lessonda masalan 1-2 kun oldin ertangi yoki keyingi kunga o'tadigan darslaringizni oldindan yozib olishingiz, o'sha resurslardan foydalangan holda yozib o'sha nimani platformaga joylab qo'ysangiz bo'ladi. O'quvchilar xohlagan paytda yoki masalan o'sha jadval bo'yicha 1-2 darsi ulardan pre-recorded lesson deb berilsa, ya'ni oldindan yozilgan dars bo'lib ko'rsatiladi. Uni ko'rishadi,
video detayga, xuddi YouTube singari kommentlarni qoldiradi. Odatda o'quvchi masalan qanaqadir savol qoldirishi mumkin. O'sha savolga o'quvchilar javob berib o'tishi mumkin yoki vazifalarni o'sha platformaga joylashi mumkin. O'quvchi o'shini ko'ryaptimi, ko'rmayaptimi ishlashini shu yerdan qaysidir ma'noda baholab boradi. 3-chi, 4-chi va 5-chi darslar live lesson bo'ladi. Doğrudan doğru derslar bo'lib o'tadi. Ushbu pre-recordda qanaqadir tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa, bolalar savol bilan murojaat qiladi. Mavzu tushuntirib boriladi, shu tarzda nima deydi? Darslar o'tib borilaveradi. Shunaqa O'zbekistonda nimalarni kuzatib boraman. Kunimizda, ya'ni bir ikkita joylarda yaqinda bir ikkita mutaxassislarimiz o'z fikrlarini bildirdi. Ya'ni aytib o'tmoqchimanki, bu hamma narsa, hamma soha hozirgi kunda IT texnologiya, kompyuterlar bilan bog'liq bo'lganligi uchun bu narsadan menimcha qo'rqmaslik kerak va dadil o'sha o'quv markazi bo'ladimi, maktab bo'ladimi, albatta birinchi navbatda tez internet va shu qandaydir etap-etap o'quvchilarni endi biz masalan maktabda kompyuter bilan yoki qanaqadir iPadlar bilan ta'minlamaydi. O'sha o'quvchi o'ziga sotib oladi, ya'ni ota-onasi sotib oladi. Shu narsani masalan bizda ham joriy qilsa yomon bo'lmaydi. Ya'ni etap-etap hozirgi kunda mana eshityapmiz, respublika bo'ylab o'sha tez internet sekin-sekin astalik bilan tushirib borilyapti. Xudo xolasa bizga ham agar hamma hududlarga yetib borsa, bu narsa juda ham ma'qul. Chunki hozirgi kunda masalan o'quv markazlar ish faoliyatini to'xtatgan. Juda tezlik bilan bu narsaga moslashish. Agar moslashilmasa, iqtisodiy tomonlama ham menimcha ancha zarar ko'radi. Shuning uchun juda ham ko'p nimalar hozirgi kunda bor. Platformalar bor. Mana Microsoft Teams deymizmi, Zoom deymizmi, Google deganlari bor ekan. Juda ham ko'p joylarda bepul treninglar, YouTube'da ham juda ko'p bepul videolar bor. Shu platformalardan qanday foydalansa bo'ladi, nima qilsa bo'ladi. Xudo xolasa keyingi videolarda ham o'sha platformalar bo'yicha, qanaqadir resurslar bo'yicha bir ma'lumotlar kerak bo'lsa, qo'ldan kelgancha berib o'tishga harakat qilaman. Havaskorona videomiz uchun layklarni bosib qo'yasizlar. Qanaqadir tavsiyalar bo'lsa, video tagiga nima qilib o'tasizlar. Kechirasiz, shuni pauzaga bosib qo'ying. Rahmat.